Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Ushbu videomiz Oybek Qosimov kanali uchun maxsus olib borilmoqda. Bugungi videomizda sizlarga penabul ishlab chiqarish biznesini ko'rsatib o'tkazamiz. Ma'zilda aytib o'tkazadigan bo'lsak, Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumanidamiz. Ya'ni Islom akamizning sexlarida. Assalomu alaykum Islom aka. Ishlaysiz yaxshimi aka? Charchamasdan aka. Islom aka, mana penabul ishlab chiqarish biznesida asosiysi oyiga qancha daromad topsa bo'ladi aytaing? Oyiga masalan kerak bo'lsa 1000 dollar, undan oshiq ham daromad qilsa bo'ladi. Hozir Rossiyaga borib asosiy o'zbek qatlami ishlaydi. Shuni shu yerda O'zbekistonda ham topsa bo'ladi. Daromad topsa bo'ladi. Daromad qilsa bo'ladi bemalol. Endi mana 1000 dollar deb aytib o'tkazyapmiz. Uskunani o'zi necha pul polni komplekt? Polni komplekt 1000 dollarga olib borib, quyishlarni o'rgatib, ishga tushirib beryapmiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. İlacı borçta setke hem hareket kılamız. Gelişin yanında çıkarıp verişke hareket kılamız. Yani 1000 dolar diyeniz içi de ne benim alabı ne dedi? Bir komplektimizde asosan bana 60-20-30 razmerdeki kalıplar. Yani lazer neydi kesilgen razmerlerden yani toştiğin 60-20-30 razmer. 6 tali kalıptan, maşı, kuduşu kalıplardan 3 tane buladı. Yani maşı, bir komplekt hesaplanadı. Bir komplekt? Aha, bu komplektdeki kalıp. Ha, şimdi bunge... İçi de ama şöyle, yani koyan arsaları. Ha, bana pine generatörü. Pina generator. Ha, açsa sırası pina çıkarıp veriyor. Mesela bitti zapravkamız 80'te 90'te yetedi kereye bu sebebi. Pina generatordaki bir zapravka. Rastor tayyorlashga bochka 200 litrli bochka. Endi nimaga kichkina degan savolga rastor o'ta tez qotuvchi. Shuning uchun ham bu kichikroq bo'ladi. Ko'tarish ham oson bo'lsa kerak. To'ldirish ham yengil bo'ladi. Masalan, asosiy mahsuloti buni yarmi pina-ku. Pina bo'lganda u og'irlik emas. Rastor tayyorlash uchun bu bochka. Shuni ham to'ldirib qo'y bo'lmaydi. Rastor o'ta tez qotadi. Ha, endi aralashtirish uchun mikser. Mikser. Yangi. Bular ham yangi holatda bo'ladi. Va bunga pena generatorga havo damla berish uchun 50 talik ishonchli kompressor. Yangi. Hamma yo'g'i bilan mana mana shu uskunalar bilan olib borib, quyishlar o'rgatib, ishga tushirib beriladi. Endi hozir har xil qoliplar chiqqan. Zakazga mana sesma tepa qatoriga uriladi. Ichiga sesma quysa bo'ladigan latugli qoliplar. Bular ham zakazga yasa beriladi. Endi xonalari bo'lish uchun peregorochni qoliplar bor. Bu ham zakazga yasaladi. Hozir mana bir-biriga kiyiladigan lego qoliplar. Bular ham masalan zakazga. Qo'shimcha qolip, masalan qo'shaman degan abishni qolip, mana 60-20-30. Istalgan miqdorda постоянно zaxiramiz bor o'zimizda. Qachon deysa, yetkazib beriladi. Zakaz qilinadigan bo'lsa, yetkazib beriladi. Yetkazib beriladi. Endi menimcha hozir Islom aka qarang, uskunani polni komplekt, mana kompressor, bundan tashqari pena generator, aralashtirgich hammasi 1000 dollar bo'lsa, 1000 dollar bo'ladi. Demak, harakat qiladigan bo'lsa, bir oyda pulini chiqarib foydaga kirsa bo'ladi. Bemalol foydaga kirsa bo'ladi. Endi masalan, ba'zilar olishi mumkin, men 3 ta emas, 2 ta qolib olaman deyishi mumkin. Yo bo'lmasa menga pena generator o'zini olaman, yo masalan, bochka rastor tayyorlash yo o'rganishini qilaman deganlarga ular ham hisoblab beriladi. Masalan, 3 ta emas, 2 ta qolib qilishi mumkin. Hammani ham imkoniyat darajasiga qarab qilib beriladi. Masalan, o'zimda kompressor bor, yo masalan mikser bor desa, u rasxotdan chiqib ketaveradi. Hozirgi kunda eng muhimi onlayn smart dasturida bormiz. Через bank orqali kreditga ham qilib bera olamiz. Demak, imkoniyatlar bor. Imkoniyatlar bor. Masalan, noldan kerak bo'lsa ish boshlasa bo'ladi. Bu shunaqa imkoniyatlar qilib qo'yganmiz. Demak, hozir noldan deb aytib o'tib ketdingiz. Opship penablo ishlab chiqarish biznesida qancha summa bilan boshlasa bo'ladi? Endi 1000 dollar uskuna narxi bo'lsa, obrotga yana bir 5-6 million so'm xomashyoga puli bo'lish kerak. Shun bilan shu biznesga bemalol shu biznesga qadam qo'yib faoliyat yuritsa bo'ladi. Demak, hozirgi kunda 1.5 million dollar atrofi bilan boshlasa bo'lar ekan, bu bemalol bo'ladi. Endi masalan, hozir ko'pchilikka savol tug'iladi. Bu penablo o'zi nimalardan tayyorlanadi degan savolga asosiy mahsuloti gips. Gips. Gips ham endi O'zbekistonda o'zining mahalliy xomashyosi bo'lgani uchun bu O'zbekistonda topiladigan narsalar, murakkab xomashyo emas. Sement, endi sement u hamma yo'qda bor narsa. Suv, suv endi O'zbekiston jannatmagan joy. Suvda muammo yo'q. Pena ketadi. Penalarni u oddiy tayyorlanishlari, u penasi ham kerak bo'lsa uyingizda ham bor narsadan tayyorlanadi. U olib borganda uskuna qo'yganda o'rgatiladi. U penasidan umuman muammo bo'lmaydi. Demak, hozir mana qo'shimchasiga nima demoqchi edingiz aka? Pena. Pena? Aha. U penadan muammo bo'lmaydi. Bitta g'ish hozirgi kunda sifatligi 5.5-6 ming so'mga tayyor bo'lyapti sifatligi. Endi ko'chalarda ko'ryapmiz 4.5 ming so'mga tayyorlab sifatlari, kachistvani tushirib yuborishyapti. Endi sifatligini mana hozir video davomida ko'rasizlar, masalan har xil sinab ko'ramiz. Bir ko'rib tanishishingiz ham mumkin. Endi qarang, rasxotlarni aytib o'tib ketsak aka, nima-nimalar kerak demak? Gips ketadi. Gips. Gips. Sement oz miqdorda, suv, pena.
Keyin ikkita ishchiga, aka albatta. Ha, ikkita oshiqchi bilan bemalol faoliyat yursa bo'ladi. Hozir mana tan narxi 5500-6000 so'mga eng kattasi zo'r, sifatli yig'ish tayyor. Hamma rasxodlardan tashqari, hamma ichki kuchidan tashqari. Yo'q, hamma ichki kuchi to'k, umuman g'ishchi sizga u sotilishga tayyor narxi. Demak, bittasidan hozir nechi pul sotilyapti? Ha, endi har xil. Vodiyda 7500-8000 so'm. Ha, kerakmasa 9000-10000 so'mgacha sotilyapti. Joyiga qarabdi, to'g'rimi? Joyiga qarab, hamma joyda har xil. Bir kunda qancha foyda olsa bo'lar ekan, deymi? Endi o'rtacha kuniga 200 ta osha bir komplekt bilan chiqaradigan bo'lsa, quyiladigan bo'lsa bir kunda. Ha, bu degani 2000 so'mdan qolsa ham 4000 so'm degani. 4000 so'm foyda degani. Ha, u hech qanaqa masalan mehnat qilmaydi, ishchi o'zi qiladi, o'zi quyadi, hamma narsa qilganda shucha bo'ladi. Endi ha, shu bitta komplektga qo'shimcha masalan 4 ta, 5 ta qilib qoliblar qo'shadigan bo'lsa, 500 600 tagacha ham chiqarsa bo'ladi. Ko'proq miqdorda qolib o'zini qo'shib. Bu yerda masalan, mana pena generatordan bir zapravka kelib 100 ta yechi kerak bo'lsa pina chiqadi. Bu vaqt oladigan ish emas. Masalan, 5 minut 10 minutga qolmay buni zapravkaga qilib bo'linadi. Rastor tayyorlash yarim minutda tayyorlab bo'linadigan narsa rastor tayyorlash. Bu ham vaqt olmaydi. Masalan, kompressor o'z damlab nima qiladi? Bu yerda qolipdan yechib g'ishni olish, tashish, yana qolip yog'lash, razbor sborka. Shular vaqtni olgani uchun o'zi masalan qolipga qo'yasiz g'ishni 15 minutdagi qolipni yechib bemalol g'ishni olib borib kerak bo'lsa devor ursa bo'ladi. Xo'l holatida ham yuk ko'taraveradi. Devor 15 minutda g'ish tayyor bo'ladi. Endi bu g'ishni mukammal qurishiga yozda chillasida 15 kunda quriydi-yu, lekin xo'l holatida ham bemalol yuk ko'taradi bu. Yuk ko'taradi. Shuning uchun ham buni hech kim quritib ham o'tirmayapti. Kerak bo'lsa olib sразу devor uryapti. Devor uryapti. Ha, devor o'zida ham qursa bo'lar. Qayta xo'l holatida mana kafenni klay bilan uriladi. Ishonchli yaxshiroq yopishadi. Hozir qarang, mana sekin-sekin xom g'ishlar uji qo'lda qo'yilganlar chiqib ketyapti. Pishig'ishdan sekin-sekin odamlar yangilik intilyapti-da aka. Endi bu gipslik pena blokki afzallik tarafi, mana oddiy 1 santimetrlik gipsokarton uy qilamiz. Shu qanchalik issiq bo'ladi? Kerak bo'lsa shovqindan o'tkazmaydi. Shum deganimizda. Ha, shum masalan, qanaqa desa bo'ladi? Uy isitadigan bo'lsangiz qish kunida. Devordan issiqlik chiqib ketmaydi. Uy ishonchini issiq ko'proq saqlab turadi qish kunida. Endi yozda devordan issiqlik o'tib ketgani hisobiga uylar dim bo'lib ketadi. Pena blokda issiqlik o'tmaydi. Masalan, pena blokni hozir bu taraflarga qo'yib qo'ysangiz, bu tarafdan issiqlik urgan taqdirda ham narigi tarafidan. Demak, hozir aytishingiz bo'yicha yozda muzdek uy ichi qishda issiq bo'ladi, to'g'rimi? Issiq bo'ladi. Oddiy mana 1 sm gipsokartonni bilasizlar, o'zi shunaqa masalan, yozda salqin bo'ladi, qishda issiq bo'ladi. Oddiy shuning uchun ham gipsokarton qilinadi uy ichini. Shuni 30 santimetrlik g'ishi bo'layapti-ku bu yerda. Masalan, oddiy biladigan bo'lsak, pishgan g'ishi ham bir tarafdan issiq tegib turgan bo'lsa, bu taraf ham qizib ketadi. To'g'ri. Shlaka blogi ham bu tarafdan issiqlik tegayotgan bo'lsa, bu taraf qizib ketadi. Pena blogida unaqa emas. Bu tarafda qanaqa issiqlik bo'lsa ham bu tarafga o'tkazib bermaydi. Shu tomonlari yaxshida. Mana akalarimiz Qirg'izistondan zakaz bo'lgan ekan, uje olgani kelishdi akalarimiz. Hozir yuklanyapti uskuna. Ya'ni Matiz mashinasiga. Pena generator, ha? Ashini. Matsga ham bemalol sig'ar ekan-da. Xudo xolasa sindiramiz. Listlarni joylab berdilaringiz, aka? Qolip listlari mana tagiga joylangan. Endi sizlarga yotqizinglar. Mana. Achani Qirg'izistonni qayerga ketyapti? Jalobat shahri, Bozor Qo'rg'on rayonidan ketdi. Ashetdan keldilaringiz, atalar ketgan. Peska blog apparat. Namangandan Uchqo'rg'oniga kelib olib ketishyapti mana akalarimiz. Atti qo'yani tepasiga yuklanibdi mana Matizda. Damasga ham sig'sa kerak-a menimcha. Ekan sig'adi ekan. Uni komplekt ham sig'adi. Ha. Qo'ygan narsalarni narxini bayladim, tepaga ko'tarib qo'y. Islomjon aka, mana tayyor quyilganlar ekan-a. Mana, ashi komplektda beriladigan obichniy qolip mana 60, 20, 30 razmerdagi qoliplar. Mana ashi tepa qatoriga mana g'ish urilganda ustiga qo'yiladi. Ha, ustiga qo'yib ichiga sesma quyish uchun mo'ljallangan sesma qoliplar. Mana bu lego qoliplar. Ha, bir-biriga kiyiladi. Kiyiladigan lego qoliplar, zakazman qoliplarimiz. Mana hozir O'zbekistonda qurilishda ishlatilayotgan g'ishlarimiz, mana assortiment. Mana xom g'ishimiz. Bunga harakat ham shart emas. Bu pishgan g'ishimiz. Mana shlaka blok. Endi bu shlaka blok asosan zaborga. Pena blok. Mana endi sizlarga tepaga otib, pishirlingni sinab beramiz. Otavering aka. Mana, natijani ko'rdilaring. Mana. Lekin but-buti, nacha? Chekkasi ko'chdi xolos. Mana. Pena blok yaxshi holatda. Endi
Islomjon aka bir qator ishlatib ko'rsatib beringlar ya. Ishlash jarayonini qanaqa ishlab chiqariladi va ish jarayoni qanaqa kechadi. Barchasini tushuntirib beramiz. Mana aytalar, penoblok quyilayotgan, chiqarilayotgan joyga keldik sizlarga ko'rsatish uchun. Islomjon akamiz ishlari chiqib qolganligi sababli sheriklari Abbos akamiz bilan birgalikda video davom ettiramiz. Assalomu alaykum Abbos aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Abbos aka, endi bir kunda batta nechta penobloklar quyilyapti? 250-300 tagacha quyilyapti hozir aka. 250-300 ta? O'rtacha, ha. Kuniga. Foyda qana bo'lyapti aka? Foyda shu 2000-2500 so'm bitta qishdan toza qoladi aka. 2000-2500. Toza foydani bir kunlik foyda qancha bo'ladi? Bir kunlik foyda shunda 400 ming o'rtacha. 450 ming. Ha, ketaveradi. Ko'p quyilishiga qarab g'ishlash. Minimumda? Ha, minimum 2500-3000 borda bitta qish ustidan. 2500-3000. 500 mingdan boshlanib ketaverar ekan foyda. Adashmasam hozir bitta kolonkalar turibdi. Zapravka bo'lgan ekan, aka. Biznes zapravka bo'lgan, biznes zapravka uje penoblok. Penoblok quyilishga o'tib ketgan. Ishlashlari qanaqa bo'ladi endi bitta? Bu pena chiqaradiganimiz. Ha? Mana bu pena generator. Pena generator, ash pena chiqarish uchun. Uje hamma yo'q tayyor hozir, penalar uje zapravka qilingan. Bu pena chiqish holati. Ekran ochiladi, shunday pena chiqiladi undan, pena chiqadi. Keyingi jarayonchi? Keyingi qurish jarayonini olib ko'rsatamiz, mana boshlandi. Gips bir qop gipsimizda ishlaymiz. Ha? Shu 5 paqir suv. Aralashtiramiz. Aralashtiramiz. Mana videoda ko'rilgan holatda. Bu penani bardan zabravka qolishdi uchun. Vach oke. Quyilishi. Pena tashladik. Pena bir aralashtirib yuboriladi g'ishkashi. Masalliqda. Mana ko'rib turibsiz, mahsulot 2 barobar ko'paydi uje. Ha. Qoliplarga quyiladi. Qolipga quyildi. Yog'langan, tayyor holatda qoliplarimiz. Nechta qolip bor o'zi obshiy batta? Bu yerda 4 ta. Ash komplektimiz 3 dona bo'ladi. Boshida aytilgandek. Demak, ish to'xtagani yo'q, ko'paytirishganda buni qoliplarni. Qolip. Qancha vaqtda quraydi? 15-20 minutda shu quraydi. G'ish tayyor, qolipdan oladigan darajaga yetib keladi. Shu bilan taxlanish boshlanadi-da, o'rtada suv. Ha, shpatellar tekislab qo'yiladi, shu qo'yilgan holda. Shpatellarda? Ha, tekis chiqish uchun tepasi. Shu holatda ishlanadi-da? Shu holatda ishlanadi, bu qo'yilgan g'ishlar. Qo'yilgan g'ishlar. Qatkazak aytmagan bo'lardingmi? Bular endi hozir xohlasa chiqarib yuboramiz qurishiga. Qurishiga chiqib ketadi. Mana yangi quyilgan g'ishlarimiz mana. Ha, qattiq holatda. Qattiq holatda. Ha, qolipdan chiqqanda shu 28-30 kilogacha bo'ladi aka. Qurganda ancha yengilladi. Mana. Sal ancha yarim holatda qurgan shular. Yarim holatda. Ha, xotirjam mana ko'tarish. Aytaraman mana polni benzin zapravkani uje gipsobloy qilib yuborishdi. Ko'ryapsizlar, mana zakazga qo'yilgan. Ish to'xtagani yo'q. Yuryapti. Bu qurisa bo'ldi, egalarga chiqarib yuboramiz. Qurishi bilan uje zakazga qo'yilganlari chiqib ketadi. Aytaraman, gipsobloy, penoblok apparatlarini kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerga aloqaga chiqinglar. Zakazga aytib berishadi. Bemalol, behijolar. Mana g'ishimiz qurigan holatda. Mana hozir sop ko'ramiz, suvga erib ketadi, hali yo'qib ketadi deganlar uchun. Mana. Bu chalaq, chalaq qurigan. Chalaq qurigan bu kamiga. Mana hozir suvda turibdi. Sinov jarayonini ko'ryapsizlar. Cho'kmaydi suvda ham mana. Suv tepasiga chiqyapti uje. Suv tepasida. Agar suv oladigan bo'lsa ham ketardi. Suv agar xomg'ish bo'lganda yo'qib ketardi hozir. Ha. Holat yaxshi. Mana qolip yechilish jarayonini hozir ko'rsatamiz. Xo'p. Yonidan ochilar ekan, aytaman. Ha, yonidan ochiladi. Uje 15 minutda qurdim, aytaman. 15 minutda tayyor mana. Chiqishi ham oson bo'lar ekan. Uje toshib taxlash boshlandi. Boshlandi.
Maşta qa ko'rinishda bo'ladi mana. Ha, ishlarimiz. Xo'p. Holati yaxshi mana. Ajalarni davolashar ekan. Bo'ldi, olaveringlar ekan. Qurgani ketdi-ju.